Nima, restorandan olib, restoranga sotamizmi? Unda nima foyda qoladi? A bunda arzonroq sexdan olsak, ustiga qo'yib sotsak. Ha. Qanaqa nabira? Ha, aytgancha. Nabira muborak bo'lsin sizga. Voy, Lena o'g'il tug'di. Vohli tug'ib qo'ydimi? BBC xabarlaridan bexabar qolibsan-da. Bugun dadam hozir to'g'ri yuramiz. Anu Anhorga tashlab yubormaysizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Anhor yo'q bu yerda. Ko'zingni ochma. Oyimga romantika uyushtirdim. Oho. Oyimni xursandliklarini ko'rsang, hali hech qachon bunaqa xursand ko'rmagandim. Xotin tuqqani aytsammikin? Bilsa oldiga chopib borsa kerak. Ha, aniq boradi. Aytmayman. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bugun uchrashuvga chiqasan. Chiqmayman, oyi. Agar senga ona kerak bo'lsa, chiqasan. Boshimni qotirmang. Ko'rsatadigan narsangizni ko'rsating, bo'lmasa men chiqib keta olmaysiz. Erimni yoniga chiqib ketaman. Marhamat, ko'ring. Bular bir-birini qayerdan taniydi? Nima deb o'ylaysiz? Kartangni tashlasang, pul jo'natib yuboraman. Xo'p bo'ladi. Keyin biletni tashlab qo'y. Xo'p, mayli. Rahmat. Ana. Bering buni. Oyi? Uyalmasdan kelib oldinglarmi? A?